Mahrga o'zi nima bermoqchisiz? Nima xohlaysiz? Uch xonali uy. Malibu Premier. Hamda asal oyini Maldiv orollarida o'tkazishni xohlayman. Qolganini to'ydan keyin gaplashib olamiz. Manimcha, siz Toshkentdan tashqariga chiqmagansiz. Toshkent Citydan uch xonali uy. O'zinglar oilaviy Chilonzorda bir xonali uyda, kvartirada turasizlar. Malibu 2 Premier. Yaxshi mashina. Adashmasam, akangiz Matizda taksilik qiladi. Akangiz 2 oydan keyin to'yadi. Manimcha, akangiz 2 oyda buncha narsaga ulgurmasa kerak. Orzularingiz bilan mahr aralashtirib yubormang. Yaxshi o'tiring.